Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana videolarim chiqargandan keyin kalanxoya gulini ham qanday qilib gullatsa bo'ladi, nima qilsa gullaydi deb so'raganlar bo'ldi. Men shularga mana kalanxoya gulini olib chiqdik bugun xudo xohlasa. Men sizlarga bu gul gullash uchun nima qilish kerak, qanaqa chirinka qilinadi, shularni batafsil aytib o'taman. Hurmatli obunachilar, bu kalanxoya gulimizni ko'rib turibsizlar, qanaqa chiroyli. Bu magazindan sotib olganimdan keyin уже sizlar so'rashdi, shu podpischilar so'rashdi boshlagandan keyin sotib olgandim. Olgan mahalimda gullab turgan gul edi bu. Mana уже gulini gullab bo'lgandan keyin уже mana gullamayapti hozir. Nimagaki biz men sizlarga ko'rsatib o'tay dedim, shuning uchun gullatishga harakat qilmadik. Endi bu gulimiz gullashi uchun nima qilish kerak? Avvalo gulni gullataman desangiz, magazindan sotib olganingizdan keyin, уже gulini to'kib bo'lganidan keyin siz bularda obrezka qilishingiz kerak, mana bu joydan. Kesib olib tashlashingiz kerak, hammasini olib, mana bu joydan kesib, undan keyin bu kesganingizni o'zingiz alohida idishchaga ekib, chirinka qilib olsangiz bo'ladi. Ildiz otish juda ham oson gul bu. Nimagaki unaqa nima emas. Injiq emas. Xuddi o'zimizni oddiy mana dollar gulimizni oilasidan bular bittasi emas. Agar buni chirinka qilaman desangiz, uni ham ko'rsataman hozir chirinka qilishni, lekin men endi kalanxoya guli uy sharoitida gullashi uchun nima qilish kerakligini hozir men sizlarga aytib o'taman. Kalanxoya gulimizni o'sha siz magazindan sotib olganingizdan keyin, o'sha gulni gullab bo'lganidan keyin siz yana gullashini xohlasangiz, avvalo birinchi uchirda biz uni prishipka qilamiz. Qancha xohlasanglar kesib chirinka qilib olishinglar mumkin, xohlasanglar просто макушкасини olib tashlab uni o'sishiga yana qo'yib qo'yasizlar. Bunda ham siz hozir mana dekabr oyida, noyabr dekabr oylarida nima kun qisqa bo'lib qoldi, mana shu paytda bu gullarni kun qisqa mahal, qisqa mahalda dekabr bu gulimizni gullatsak bo'ladi. Kalanxoyani, kalanxoya guli uchun bir kunda 6 soat yorug'lik yetarli bo'ladi. Gullataman desangiz va 14 gradus joyda turish kerak. 14 gradus joyda turib, 12-14 gradus joyda turish kerak bu. Bir kunda 6 soat yorug'lik berishingiz kerak. Siz agar gulni gullataman desangiz, men oddiy gullarga 3 kun, 4 kunda bir suv quying desam, kalanxoya guliga 7 kun, bir haftada bir marta suv quyishingizni tavsiya qilaman. Qachonki gulni mana torfini birinchi beti mana bunday bo'lib qurib qolgandan keyingina suv quyishinglar tavsiya qilaman. Mana shu holatda siz 2 hafta gulni qorong'i joyga olib chiqasiz. 6 soat, bir kunda 6 soat yorug'lik unga yetarli bo'ladi. Suvni kam qo'yasiz, shu protsedurani 2 hafta qilasiz. 2 haftadan keyin уже issiq joyga, avvalgi joyga olib kirib qo'yasiz. Qishda bu oynan tagida turgani yaxshi, nimagaki sovuqlik ko'proq bo'ladi va mana shundan keyin уже butonlarni berib, gulimiz gullaydi kalanxoya. Mana shunday qilib gulni gullatsa ham bo'ladi buni. Bu gulni har xil sortlari bor. Hammasi mana shunday qilib ko'paytirsa bo'ladi. Udobreniya beraman desanglar, har doim aytganman, hamma udobreniyani, misol uchun komnatni gullar uchun alohida o'zini tabletkalari, mana udobreniya vitaminlari bor, mana shularni olib vitaminlar, udobreniyalar bersanglar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, endi bu gulimizga 6 soat, bir kunda 6 soatgina yorug'lik yetarli dedim. Qolganda, qolgan mahal bugunni qayga qo'yamiz? Agarda o'zingizlarda nima joylar, qorong'i joylar bo'lsa, endi uyda misol uchun podvalga o'xshagan joylar bo'lsa, u yer sovuqroq bo'lishi mumkin, 6 gradus bo'lishi mumkin, bo'lmasa 4-5 gradus bo'lsa bo'lmaydi bu gulni uyga qo'yib, uyda turgan holatda, shu turgan holatida ustiga qora paketmi, qora materialnimi tashab qo'yasizlar. Obязательно qorong'i qilish kerak, shundagina gullaydi va suvni juda kam quyish kerak. Agar gulni gullataman desanglar, qancha ko'p suv quysa bu gulga, shuncha o'sib g'ovlab ketaveradi, yam yashil bo'lib baklar mana. Rosa ham chiroyli bo'lib g'ovlab ketaveradi, faqat bu gulimiz gullamaydi. Bo'yiga qarab o'saveradi, lekin gullamaydi. Gulni gullataman deganda, shu suvni kam qo'yasizlar, qorong'ulik ko'proq bo'lish kerak va sovuqroq bo'lish kerak. Havo 12-14 gradus bo'lish kerak. Shu protsedurani 2 hafta qilsanglar, shundan keyin уже gullinglar kalanxoya gullaydi. Endi men bu gulni sotib olganimdan keyin idishini сразу kattaroq idishga ko'chirganman. Bu kichkinaroq edi. Hozir mana shu turishida bu idishni ham almashtirsangiz bo'ladi. Уже kattarog'iga agar siz gulingiz mana shunday bo'yda bo'lsa,
Mana o'sha buni idishini almashtirsa ham bo'ladi. Bu gulimizni chirinka qilish juda ham oson. Nimagaki mana ko'rgan bo'lsanglar, uje ildizlari bor bu gulni. Mana oppoq bo'lib o'sha ko'rinib turibdi ildizlari. Bu gulni chirinka qilish juda ham oson. Hozir ko'rsataman men sizlarga. O'sha magazindan sotib olgandan keyin uni sirasi 2 hafta, 1 hafta o'sha uyga moslashgandan keyin almashtirsanglar bo'laveradi. Dedi shuni men hozir bu gulimizni kesib olamiz. Mana. Kesib ham oldik. Mana bu ham o'sib qopti. Buni ham kesib olamiz. Endi shu gulimiz mana shunday gullashini xohlasak, shunday ukrunoyni yopib, shu qora material, qora paketmi bo'laveradi. Yopib qo'ysak, shunda bu gulimizni gullashiga sababchi bo'lamiz desek ham bo'ladi. Mana chirinkani kesib oldik. Avvalgi listlarni olib tashlaymiz. Bu gulimizni suvda ildiz otkizsa ham bo'ladi. Bu gulimizga karnivin ham shart emas. Nimagaki o'zi juda ham oson ildiz chiqaradi. Shuning uchun karnivin ham shart emas. Mana shunday qilib chirinkalarni tayyorlab olamiz biz. Chirinka desam tushunmay qolganlar ham bo'lyapti. Bu chirinka deb bunu endi shoxlarini biz alohida qilib ko'kartirib olamiz. Shuni aytsak ham bo'ladi. Mana gulimizni ko'rib turibsizlar. Endi men o'zimni gruntimdan foydalandim. Bo'laveradi qaysi grunt bo'lsa ham, yerga eksanglar ham bo'ladi, suvda bo'lsa ham bo'laveradi. Men suvda ko'kartirgandan ko'ra sraz yerga ekib ko'kartirgan yaxshi deb o'ylayman. Idishchaga nimagaki suvda ko'kartirgandan keyin uni ko'chirasiz idishga. Suvdan olib, idishga ko'chirganingizda gulda ozgina stress bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun prямо горшокка idishga chirinka qilganda men yaxshi deb bilaman. O'zim doim shunday qilganim uchun sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Birinchi avvalo suvimizda ho'llab olamiz yerni. Idishchalarda, nimalarda, go'nglarda, chirindi go'nglarda ishlatsanglar ham bo'ladi, so'rashyapti. Siz go'ngingiz qanday tayyorlangan deb. Bizning go'ngimiz sotib olingan, biz Rossiyadamiz. Biz uy sharoitida go'ng tayyorlab olishda bizda ilojisi yo'q. Bizga juda ham ko'p miqdorda kerakligi uchun biz uylarni go'nglarni sotib olamiz. Paletlarda. Keyin so'raganlar bo'ldi, bougainvillea gulini ham qanday qilib ko'paytirsa bo'ladi deb. Men sizlarga jon-jon deb ko'paytirib berardim. U gulni ham ko'paytirish juda ham oson. Lekin men bougainvillea gulimni sotib yuborganimdan keyin qaytib topa olganim yo'q. Magazinlardan har doim borganimda qaradim. Zakaz ham qildim, lekin hali kelgani yo'q. Endi mabodo agar bitta joyda ko'rib qolsam, bougainvilleani obязательно ko'rsatib chiqaman. Yo bo'lmasam sizlarga qanday qilib chirinka qilinadi bougainvillea mana shuni ham aytib o'taman. Xudo xohlasa bir kun. Mana men gulni mana shunday qilib ekib qo'ydim. Bo'ladi, shunchalik ekib qo'ysak 20 kunda ildiz chiqaradi. Qachon chirinka qilaman desanglar ham qilsanglar bo'laveradi. Farqi yo'q. Faqat xonaning har doim aytaman, xona harorati 18 gradus bo'lishi kerak. Mana gulni ekib oldik. Undan keyin paketchaga solib qo'yamiz. Nimagaki biz hozir bu tashqarida qoladigan bo'lsa shamolda tezda baklari ham quriydi, grunti ham quriydi. Shuning uchun biz bularni paketchaga solib qo'yamiz. Paketchaga solib qo'yganimizda gulni ekdik-ku, unutdik desak ham bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, paketchaga solib oldik gullarimizni. Buni уже 20 kundan keyin osek ildiz otgan bo'ladi, chiroyli bo'lib. Mana shunday qilib gulimizni chirinka qilsak bo'ladi. Bu gulni gullash uchun nima qilish kerakligini aytib o'tdim, yana xudo xohlasa. Bizda hozir bu gulimiz juda ham kam. Faqat men bitta sotib olganman desam ham bo'ladi. Xudo xohlasa gullatib, o'zim proba qilganimda yana sizlarga o'zim tavsiyalarimni beraman. Va kommentariyada fikrlaringizni yozib qo'ygizlar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Yana sizlarni qaysidir gullar qiziqtiradigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ygizlar. Agar o'zimda qo'limda bo'ladigan bo'lsa, shu gullar qanday qilib ko'paytiriladi, hammasini batafsil tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman sizlarga. Yana hurmatli obunachilar, hammalarda kommentariyalar o'qiyapmiz, o'qishga harakat qilyapmiz va javob qilib yozib tushishga ham harakat qilyapman. Yana qandaydir savollar bo'lsa yozib qo'ygizlar, javob beramiz. Video qilib chiqarib ham beramiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.